студиямызда Кореяның милли чолғу аспопларыда мусиқалар ижро этуучи көзі ожизлар оркестрі мехмон болып тұрышты. Хуш келіпсіз студиямызге. Айтыңчы, сіз дүнияны мусиқа арқалы аңлап етасыз. Өзбекстан сізді қанақа тасавур ұйғатты? O'zbekistonga bo'lgan munosabatim boshqacha. Sababi mening ota-onam aynan mana shu yerga bir necha yillar avval ko'chib kelishgan. Ular O'zbekistonda uzoq yillar yashashgan. Shu sababli men bu yerni juda yaxshi ko'raman va har bir ovoz menga yaxshi xotiralarni yodimga soladi. Demak, O'zbekiston siz uchun begona emas. Aytingchi, musiqalaringiz orasida O'zbek notalari ham bormi? Tomorrow's performance we prepare. O'zbekiston bilan bog'liq Sharobo degan kompozitsiyamiz bor. Biz uni Koreya milliy cholg'u asbobida chalamiz. Uni siz ertaga Katta akademik teatrida bo'lib o'tadigan konsert dasturimizda eshitishingiz mumkin. Uzbekistan songs tomorrow evening. Bugungi ilk konsert dasturi menga juda ham yoqdi, ilhomlandim. Aytingchi, sizlar nimadan ilhom olasizlar? Today is the performance at the School for the Blind. Ilk konsertimiz Toshkent shahridagi ko'zi ojizlar maxsus maktab internatida bo'lib o'tdi. Biz ham mana shunday maxsus maktabda ta'lim olganmiz. Shu sababli bu yerdagi bolalarni juda yaxshi tushunamiz. Ular bizni tomosha qilishganida ko'ngillarida ko'tarinkilik his qilsak, biz mana shundan ilhomlanamiz. Kichkinaligimdan an'anaviy musiqani juda sevardim. Keyinchalik esa bu yo'nalish men uchun juda qadrli ekanligini anglab yetdim va uni asrab avaylash burchim deb hisobladim. Men uchun bundan ortiq baxt yo'q. Jamoada 12 nafar a'zo bor. Biz asosan olis hududlarda konsert dasturlarimizni namoyish etamiz va bolalarni koreys musiqasi bilan tanishtirishga harakat qilamiz. Shu vaqtga qadar Nyu-York, Sidney, Kanada, Mongoliya, Yaponiya kabi davlatlarga gastrol safarlarini uyushtirdik. Koreyada esa bir yilda 100 ga yaqin dasturlarimizni taqdim etamiz. Bugungi o'sha bolalar maxsus internatida bo'lib o'tgan konsert dasturida ma'lum qildingizki, 200 dan ortiq musiqiy asboblarni ularga hadiya qilar ekansiz. Bunga nima sabab bo'ldi? Men bu maktabga 3 yil avval kelganman. Ko'zi ojiz insonlarni musiqiy qobiliyatlari kuchli bo'ladi. Shu sababli men bu yerdagi o'quvchilarga 200 ga yaqin musiqa asboblarini sovg'a qildim. Men ularning qobiliyatini rivojlanishini istayman. Qolaversa, bu yerdagi maktablarga Braille alfboli printer va maxsus qog'oz qalamlar sovg'a qildim. Bu maktabda juda ko'p qobiliyatli bolalar bor. Men ularni musiqa san'atini puxta egallashlarini juda istayman. Vaqtingiz tig'iz bo'lishiga qaramasdan studiyamizga tashrif buyurganingiz uchun minnatdorchilik bildiramiz va albatta sizlardan bir musiqiy jamlanma eshitmasdan qo'yib yubora olmaymiz. Thank you, Insa. Hamsamida. Hamsamida.